Biz navbatdagi katta aksiyamizni boshladik. Ushbu aksiyamiz yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon, jannatim, onam hamda Ka'batulloh maketidagi ushbu sovg'alarimizni o'z yaqinlaringiz uchun buyurtma bering. Ularni xursand qilish bilan bir qatorda Qur'oni Karim o'qitib, savoblariga ham sherik bo'ling. Ushbu navbatlarimiz ichida Qur'oni Karim, tasbehi, zamzam suvi, mushkambar, yumshoqqina bo'lgan joy namozlari hamda bir qancha qo'shimcha mahsulotlari mavjud. Asosiysi bu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Inshaalloh sizning uyingizgacha yetkazib beramiz. Ba'zi ukalarimiz tasavvuf, sufi, tariqat desa seskanib ketadi. Küfür, shirk, küfür, shirk. Ya'ni tasavvuf deganda faqatgina shu narsani tushunadi. Shoshilmay turaylik birodarlar. Tasavvufni asli nima, qayerdan kelgan, dinda bu narsaning asli asosi bormi? Tasavvuf qaysi asrlardan beri davom etib kelyapti? Tasavvufni vakillari bo'lgan ulug' ulamolardan kimlar bor? Tasavvuf siz bilan bizga nimani ta'lim beradi? Xabardor bo'lsak, tasavvuf degandaylar seskanib keta olmaymiz. Bu gapni bekorga aytmayapman. Bir shogirdimizga aytamiz bir uka. Men sizni domlangizni eshitmayman ma'ruzalarini. Qulluq olsun, tabriklayman. Deyish kerak. Nimaga desa, sizni domlangiz sufiylarni kofir demaydi, o'shuning uchun eshitmayman demiş. O'sha tasavvufda shirk kufr deyotgan yoki zalolat deyotgan birodarlarimizdan so'rasangiz, tasavvuf haqida nima bilasiz? Tasavvuf haqida bironta kitob o'qiganmisiz? Haqiqiy tasavvuf yo'lini ushlagan, haqiqiy bir sufi odamni ko'rganmisiz? Muomala qilganmisiz? Yo'q. Unda qayoqdan kofir deyapsiz buni? Menga shunaqa deyishgan deydi. Shuning uchun birodarlar, tillarimizni kofir, fosiq, munofiq, yegani harom, ichgani harom, yotgani zino deyishlikka choqqon bo'lib ketganligi aynan mana shu tasavvuf degan ilmdan uzoqligimizni belgisi. Mana ko'ramiz oyatlar, hadislar, ulamolarning so'zlarini va tarixga murojaat qilamiz. Bugun faqat tasavvuf haqida gaplashamiz. Toki tasavvuf haqida ozgina bizda tasavvur bo'lsin. O'zbek tiliga tarjima qilingan kitoblarimiz mana asta-sekin ko'payib boryapti. Tasavvuf ilmiga tegishli. Shulardan birinchilaridan marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining qalamiga mansub tasavvuf haqida tasavvur degan kichkinagina kitobcha bor. Olib o'qib ko'ringlar-da. O'sha tasavvufda shirk, zalolat degan birodarlar kitob o'qimaysizlar o'zingizlar. O'qib ko'ringlar-da. Ozgina tasavvuf bu tazkiyatun nafsdir. Tazkiyatun nafs nafsni poklashlik. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi va yuzakkihim va yuallimuhumul kitaba wal hikmata va in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Alloh taolo Juma surasida marhamat qiladi. U Alloh ummiylar orasiga o'zlaridan bo'lgan, ularga Qur'on oyatlarini tilovat qiladigan, ularning nafslarini poklaydigan hamda ularga kitob, Qur'on va hikmat, hadisni o'rgatadigan bir payg'ambarni yuborgan zotdir. Shak shubhasiz ular o'zlariga payg'ambar kelishdan ilgari ochiq zalolatda edilar. Mana yuzakkihim, ularni poklaydi dedi Alloh taolo. Tazkiya degani poklanish degani. Tasavvuf degani birodarlar, tazkiyatu nafs, insonni nafsini poklashlik haqidagi ilm. Mana shu ilmdan xabarimiz bormi? Nafsni kasalliklari, illatlari nima edi bu? Kibr edi, riyo edi, ujub edi, hasad edi, g'urur edi. Mana shu kasallarni muolaja qiladigan ilm, nafsni tarbiya qiladigan ilm tasavvuf deyiladi. Mashhur hadis Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bu hadisni u kishi aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurida o'tirgan edik. To'satdan kiyimlari oppoq, soch-soqoli tim qora, ustida safar alomatlari ko'rinmaydigan, oramizda hech kim uni tanimaydigan bir kishi chiqdi va payg'ambar alayhisolatu vasallam oldiga borib o'tirdi. Tizzasini u kishining tizzalariga taqab
ikki qo'lini o'zining soniga qo'yib, bir qancha savollarni so'radi. Kelib, "Ey Muhammad, menga islom haqida xabar bering", dedi boyagi notanish kishi. Umar ibn Xattob aytadi, "Musofir deylik desek, kiyimlari oppoq, soch-soqoli qop-qora. Xuddi uyidan hozir yuvinib chiqqandek, xuddi Madina ahlidek, yangi kiyim bilan turibdi. Endi Madina ahlimikan desek, birortamiz tanimayapmiz", deydi. Bu Jabrol alayhissalom edi. Musulmonlarga dinida bilish kerak bo'lgan narsalarni savol berib payg'ambarimizga o'rgatib ketgan edi. Islom nima? Rasululloh aytib berdi, "Islom kalima keltirishing, namoz o'qishing, shu 5 ta narsa. To'g'ri aytdingiz", dedi. Sahobalar yana hayron bo'lishdi. Kim ekan bu? Rasulullohdan savol so'rab, yana tasdiqlab qo'yapti. Xuddi teshirayotgandek, "To'g'ri aytdingiz. Menga iymon haqida xabar bering." Rasululloh aytdilar, "Allohga iymon keltirishing, qiyomatga, kitoblarga, xulos iymonning 7 ta rukuni." So'ngra payg'ambarimiz javob bergandan keyin u kishi aytdiki, "Akhbirni anil ihson. Ihson haqida menga xabar bering." Rasululloh aytdilar, "Al ihson an ta'budalloha ka annaka tarohu fa in lam takun tarohu fa innahu yaraka." Ihson haqida xabar bering. Payg'ambarimiz aytdilar, "Allohga uni ko'rib turgandek ibodat qilishing." Ihson, Allohni ko'rib tursangiz qanaqa ibodat qilar edingiz? Mana shu maqom, mana shu martaba ihson. Garchi sen uni ko'rmayotgan bo'lsang ham, Alloh seni ko'rib turibdi. Mana shu ihson martabasi, birodarlar, tasavvuf bo'ladi. Keyin qiyomatning alomatlari haqida so'radilar. So'radi Jabrol alayhissalom, keyin chiqib ketdi. Boyagi notanish kishi chiqib ketganidan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ya Umar, atadri manis sa'il?" "Ey Umar, savol so'ragan kimligini bilasizmi?" "Alloh va rasul bo'luvchiroq", deb javob berdi bu sahoba. "Bu Jibril edi. Sizlarga diniylarda ta'lim bergani kirdi." Hadis tugadi. Shu hadis, birodarlar, Jabrol alayhissalomning mana shu hadisi dinimizni 3 ta ustunini ko'rsatib berdi. 3 ga bo'lib berdi. Din nima? Din islom, iymon, ihson. Mana shu 3 ta rukunning bittasi, 3-uncisi ihson bo'ladi. Inson islomni, iymonni tuzatib bo'lganidan keyin e'tibor berish kerak bo'lgan birinchi narsa ihson bo'ladi. Islom, iymon, ihson. Islom. Islomni nima ekanligini bizga ta'lim beradigan ilmni nomi fiqh deyiladi. Iymonni nima ekanligini bizga ta'lim beradigan ilmni nomi aqida deyiladi. Ihson martabasini ta'lim beradigan ilmni nomi tasavvuf deyiladi. Tushunarlimi, o ukalar? Tasavvuf shirk, sufi mushrik degani shoshilmanglar. Mana shu tasavvufdan, nafs tarbiyasidan, tazkiyatu nafsdan uzoq bo'lgan odam axloqi chataq bo'ladi. Mana shu dinimizning asosiy 3 ta rukuni sanalganda 3-uncisi tasavvufdan bexabar bo'lgan odam kofir, fosiq, munofiq deyiladi. Mana shu odamlarning axloqi yaxshi bo'lmaydi. Mana shu odamlar kibrli bo'ladi. O'zingizlar ham bilasizlar buni. Demak, ihson martabasi mana shu tasavvuf ilmi o'rgatar ekan bu narsani. Allohni ko'rib tursangiz, Allohni ko'rsangiz, ibodatingiz qanaqa bo'lar edi? Endi Allohni ko'ra olmaysiz. Alloh meni ko'rib turibdi deb his qilib turib, Allohning muroqabasini, kuzatuvini his qilib turib namoz o'qisangiz, ibodat qilsangiz qanaqa bo'lar edi? Shuning uchun biz namozni esnaymiz-da. Shuning uchun namozda nechinchi rakatda turganimizni topa olmay qolamiz. Shuning uchun zikr aytsak ham xayolimiz har yoqqa ketaveradi. Chunki biz qilayotgan ibodatlarimizda Alloh meni ko'rib turibdi degan his nochor. Mana endi Shayx hazratlarining tasavvuf haqidagi tasavvur degan kitobidan bir qancha iqtiboslarni keltiramiz. Tasavvuf haqida berilgan ta'riflar. Tasavvuf nima? Shar'iy odoblari ila zohirda turib, uning hukmini botinda ko'rish. Shuningdek, shar'iy odoblar ila botinda turib, uning hukmini zohirda ko'rsatish. Shar'iy hukmlarni insonni zohirida qanday ko'rinsa, botinida ham shunday bo'lishligi kerak. Yana bir ta'rifi. U bir mazhab bo'lib,
Maksadı kalbini Allah'tan başkadan halı kılış. Halıkka ihlas ile ibadet kılış. Hem de ondan başkasından acıralış ile ruhunu kudusiyet alamaya alıp çıkışlıydır. Kalbini fakat Allah'a bağlaşlık. Tasavvufun yana bitti tarifi. Tasavvuf bir ilim olup, o ile nefsinin ahvalı, yakşı ve yamanı, onun yamanını pakilaş yolu, yakşısını zinetlaş yolu, Allah Ta'ala tamamen yürüyüş keyfiyeti ve onge tamamen kaç üslubu genelde. Yani Allah'tan, başkadan panah soramazlık. Tasavvufun yana bir tarifi. Tasavvuf, her bir yamandan halı buluş, her bir yaxshidan ibrat olish ila qurbatga va visolga erishishdir. U insonni qayta bino qilish va uni har bir fikr, so'z, ish, niyatda Robbisiga bog'lashdir. Tasavvuf shunaqa narsa ekan. Nimasi kufr ekan buni? Nimasi shirk ekan? Biz yoshlar shunaqa zamonda yashayapmizki, kitob o'qigani toqatimiz yo'q. O'sha 1 minutlik, 2 minutlik İnternetteki rolüydü körüp koyamız da bir nasıl hakkı da tasavvurda şakillantır olamız. Şimdi o şu rolüydü koyanlar kimler bilasılar mı? Yok. Neme maksatta koyan bilasılar mı? Yok. Bazı da umuman yapırken yapırken alakası bulmayan videoda koyup durup özü haklıken tarifte verip koyadı da haliki videoda yaman körüp durur orasız. O halen ki bu yapırken yapken o videoda alakası yok. Tasavvuf hakkında tasavvur diyen kitapta okuyan adam kol kötarı koysun. Boladı minte gibi tutta. Minteden tutta adam kol kötarı yaptı. Bana okuyanlardan soruyla da nimeli gene. Şirk varakken bir yada. Küfür varakken bir yada. Uyuda aytilgen asana bizde ondan bir yem yok buradalar. Allah Teala Kur'an'da merhamet kıladı. Estağfirullah. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا. Şuningdek deydi Alloh taolo, sizlarga o'zlaringizdan bo'lgan, sizlarga bizning oyatlarimizni tilovat qilib beradigan, sizlarni poklaydigan, mana shu nafslarni poklaydigan, sizlarga kitob va hikmatni o'rgatadigan va bilmagan narsalaringizni bildirgan bir payg'ambar yubordik. Mana payg'ambarni yubordik, deyapti Alloh taolo. Peygamberde işi ne miyken? Birincisi, tallav alınken peygamber eken, özüylerden boyken, ayetlerini tılavat kılıp yererken, sılarını pakilerken, kitabını örgütlerken, hikmetini örgütlerken, bilmediğin nasihleri örgütlerken. Muhammed Aleyhisselam'ın vazifesi Katar'ı da nefsini pakileştiğine inayeti yaptı. Buradalar, tasavvufta zalat dişke şaşırmayalık, tasavvufta işleken mutasavvif sofularını kafir dişke şaşırmayalık, Sofi degende uyardan buyardan yuluk malumatlar, uzuk yuluk malumatlı videoları körü yaptırıp Sofilerini kafir dişke şaşırmayalı buradalar. Çünkü bir Müslümandı siz, o Müslüman bulupturken halatı da kafir bu deseyiz. Ya ki sen kafirsen deseyiz, onda şu küfür sıfatı bosa, sizi kafir deyince yapıyız, onge bari yapışadı. Eğer siz kafir deyirken adamda şu küfür sıfatı bulmasa, Mu'minni kafir degen için özünüz kafir bulasız. Sizge kereye mi şunarsa? Ben bu damlayızı maruzasını eşitmeyim ben. Demek ya? Çünkü sofilerde kafir demeydi. Kim aytti senge sofilerini kafir de? Yani kaytarabet yapan. YouTube'da bittikçe rol yedi körüp, bazı bir adamlarda kılıkken hatta hareketleri, nacoya, şeriatke, toru kemirgen işlerini körse tutturup, mana şu haması sofi dese, insaptan buladı mı? Ama o kışlağda bitti bir ahlakı bozuk, bir topalancı adam bulsa, şu kışlağı ahlakı haması şuna kadirse, insoptan buladı mı? İbn-i Hacer Askalani buradalar. Sofilerini, velilerini, kerametleri hakkında Allah'ıda bab açken kitabıda. İbn-i Kayyum Cevzi hem sofiliydi tanıyan. Kitap okuyorlar için çünküler. Tasavvuf buradalar, kanaka ilim, nimanı talim beradi. Ali ibn Abi Talib raziyallahu anhu'nu takvaya bergen tarifi bor. Takva nima desa, Ali raziyallahu anhu bir tarifini bergen,
tasavvuf egeleri şu mana şu tarifini mahkem işleşadı. At-taqva al-khawfu minel celil wal-amalu bit-tenzil var-rida bil-qalil wasti'dadun liyavmir-rahil dedi Ali raziyallahu anhu. Taqva ne mi? Taqva dedi Ali raziyallahu anhu. Celilden korkuş, Allah'tan korkuş. Tenzil bilen amal kılış, Kur'an bilen amal kılış, Kur'an'a amal kılış. Var-rida bil-qalil oziga rozi bo'lishlik. Vasti'dadun liyavmir-rahil ketadigan kunga tayyorgarlik ko'rish. Uchinchisi nima edi? Oziga mana shu tasavvuf bo'ladi. Oziga rozi bo'lish, dunyo matohini oziga rozi bo'lish. Tasavvufda birodarlar ikkita bir unsur bor asosiy. Ustoz bo'ladi, pir va zikir bo'ladi. Boshqa oshcha narsa yo'q. Ustoz bo'ladi sizi, fe'l-atvoringizni, xatti-harakatingizni, ahvolingizni ko'rib turib, sizga vazifa beradi. Kibriz ko'tarilib ketyaptimi? Boring, tahoratxonaga kirib, kessang maydalang. Haddingizdan oshib ketyapsizmi? Boring, jigar ko'tarib sotib yuring, qozi bo'lsangiz ham bozorda. Kibrizni sindiradigan narsani beradi, chunki doktorga borsangiz, sizni kasalingizni ko'rib turib vazifa beryaptimi? Xuddi shunga o'xshagandek, pir, ustoz sizi holatingizni, ruhiy holatingizni tuzalishiga sabab bo'lgan dorini beradi va zikrni beradi. Nimasi yomon buni? Ana shu oziga rozi bo'lishlik, birodarlar. Tasavvufni ustunlardan bittasi. Nimasiga rozi bo'lish? Boriga rozi bo'lishmi? Yo'q, oziga rozi bo'lish. Qozi Shayxul Islom Zakariya Ansori aytadi, tasavvuf bir ilmdir. U ilm orqali nafslarni poklash, axloqni yuksaltirish, insonning qalbini va jasadini obod qilishlik yo'li o'rganiladi. Shu ilm sababli abadiy saodatga yetiladi. Tasavvuf shunaqa ilm ekan. Biz mana mustaqil bo'lganimizga 30 yil bo'lgan bo'lsa, alhamdulillah robbil alamin, diniy bilimlarni o'rganishlikka yo'l ko'p, ma'ruzalar, kitoblar, masjidlarimiz, madrasalarimiz to'la. Mana bu Jabroil alayhissalom hadisdagi ikkita narsani ancha o'rgandik. İslam'ını, imanını. Cesedimiz bilen kıladığı ibadetlerde İslam örgattı. Kendi kılıp taharat kılamız, kendi kılıp husul kılamız, kendi namaz okuyumuz, kendi hac kılamız. Akide ilmi bizge imanını nime ekenliğini örgattı. Nimege etkat kılamız, rızk Allah'dan, ölgendenken hayat var, cennet dozak var. Bu birinci ikide üstünlü anca örgendik, anca yutukla eriştik. Endi buradalar nabat bana tasavvuf kekildi. Kalbi musaffaliyye. Nefs terbiyesi. Ulamalar etişedi. Fikhten amellerini ıslah kılış, nizamını, tertibini muhafaza kılış, hükümlerdeki hikmetlerini körsetiş kas kılıngen. Fikh ilminden şu nasıl maksat kılıngen. Huttu tababatta cesedini himaye kılış kas kılıngen ikabı. Huttu nahv ilmiden Arab dilini ıslah kılışı kas kılıngan kabi. Tasavvuf ilmiden kalplerini ıslah kılış ve Allah'ını yekkeleş kas kılıngan. Bana ulamalarımızın tasavvufke bergen tarifi. Yine ayet ulamalar. Tasavvufnin turgan bitgani hammasi ahlakdır. Tasavvufnin hammasi ahlakdır. Kimning ahlakı senin ahlakından yukarı bolsa uning tasavvufi ham seni tasavvufingdan yuqori bo'pti. Maddin ya Rasululloh deb so'rashdi. Ya Rasululloh, din nima? Rasululloh aytdilar, husnul xuluq, go'zal xulq dedilar. Ro'parangizda turgan musulmon birodaringizning axloqi sizkidan balatmi? Demak, uni iymoni ham, taqvosi ham, tasavvufi ham sizdan balat bo'ladi. Ta'riflar juda ko'p ekan birodarlar. Yana aytiladi. Tasavvuf Allohning huzuriga olib boradigan yo'lni ko'rsatuvchi, botinni razliklardan poklovchi, uni turli fazilatlar bilan bezovchi bir ilmdir. Uning avvali ilm, o'rtasi amal, oxiri esa iste'dod, tug'ma qobiliyat, mavhiba deydi. Birodarlar, tasavvufning asosi qalbni mana shu dunyoni moddasini kirliklardan tozalash, Xoliqul Azim bilan bo'ladigan aloqani tuzatishlik. Demek sufi kim ekan? Mana shu narsani g'amida yurgan odam. İçini, kalbini, nafsini, nafsiy marazlardan, kasalliklardan poklashga harakat qilayotgan, Alloh bilan bo'ladigan muomalasini, aloqasini
tuzatishga harakat qilayotgan inson ekan. Kofir ekanmi? Sufi odam. İnsan iki tane nesneden ibaret ha? Değil mi? Cesat ve ruh. Nafs onda ne mi? Biz iki tane nesnemiz mi, üç tane nesnemiz mi? Talleyler. Cesat ve ruh. Ya ki cesat, ruh ve nafs. Tasavvufta okumasız, kadem bilersiniz bu insan ne demek? Taşkil topkanını. Allah Teala Kur'an'da ruhga xitob qilgan bir ayatda yo nafsga xitob qilganmi? Nafsga? Nafs desa-chi, bizni xalq nima tushunadi? Xohish istaklarni nafs deb tushunadi. Unaqa emas. Nafs bu siz. Bu men. Jasad kiyim. Nafs bu siz bilan men. Ruh mana shu jasadni harakatga keltiradigan quvvat. Biz nima ekanmiz? Ruh ekanmiz mi, nafs ekanmiz mi? Tushundinglar mı? Nafs degani sizlarda havoyi xohishlar, istaklar emas. Havoyi nafs deydi. Nafsning xohishi degani. Glavniy narsa nima ekan? Biz uchta narsamiz. Jasad, nafs, ruh. Ruh Alloh tomonidan berilgan energiya, quvvat. Fa iza nafaxtu fihi min ruhi faqau lahu sajidin. Qarang. Odam alayhissalom Alloh taolo haykal qilib yaratib qo'ydi jannatga. Nafsi ichida. Endi u nafsni va jasadni harakatga keltiradigan energiya, quvvat kerak edi. Allohning ruhidan kirdi. Qachonki men unga o'zimni ruhimdan kiritganimda unga sajda qilinglar dedi. Ruh bosh tomondan kirib keldi. Miya ishladi, ko'z ishladi, jannatni ko'rdi, ne'matligini bildi, og'ziga keldi jon. Tam bilish kerak. Endi osh qozoniga kelib turib ishtaha qo'ziganidan keyin hali oyog'iga jon bormasdan intirvardi. Endi xuddi shu ruhni Alloh taolo abratni olib qo'yadi. Oyoq tomondan chiqishni boshlaydi. Ruh chiqib ketadi, energiya o'chdi. Mana endi jasad nafs bilan harakatlana olmaydi, lekin nafs turibdi yana. Demek biz birodarlar jasadmiz, nafsimiz, ruhimiz, uchta narsa bizmiz. Asosiy narsa nafs. Nafs bu jon. Jon. Jon nafsi bitta deb tushuning. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man. Mana nafs tarbiyasi. Jonga va uni raso qilib yaratgan unga fisqi fujurini ham taqvosini ham ilhom qilib o'rgatib qo'ygan zotga qasamki dar haqiqat uni poklagan kishi najot topdi va uni ko'mib xorlagan kimsa nomurod bo'ldi. Birodarlar, biz nafsimizni tarbiya qilgani, nafsimizni jilovlagani, nafsimizni isloq qilgani kelganmiz. Jasad u xizmatdagi narsa. Shuning uchun masjidga kirganda chiroyli namozxon bo'lib, chiroyli taqvodor bo'lib ko'chaga chiqqanda musulmonligingiz esdan chiqib qolayotgan bo'lsa, hali nafs tarbiyasiga yaqin kelmabsiz siz. O'zingizni dindor, sunnatga amal qilaman deysiz, musulmonlarni kofirga chiqarasiz, ulamolarni go'shini yeysiz. Demak, nafsingiz tarbiyasi umuman yo'q sizda. Tasavvuf deganda birodarlar, biz nimani nazarda tutyapmiz? Shundaylarmi? Tasavvuf deganda nimani biz qasd qilyapmiz? Shundaylarmi? Demak, nafsni poklash, qalbni isloq qilish, axloqni tuzatish. Va mana shu narsani uddasidan chiqsak, hadisda aytilgan ehson martabasiga chiqamiz. Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishing. Garchi Allohni ko'ra olmayotgan bo'lsang ham Alloh seni ko'rib turibdi. Shuni his qilib ibodat qilsang, ihson martabasiga chiqibsan. Ihson martabasiga chiqqan odamga kamerani kerak yo'q, uni kuzatib turgani. Ihson martabasiga yetgan odamga kamisani, revizani keragi yo'q. Ihson martabasiga chiqib, birodi uyda xizmat qilayotgan ustaga uydagasini qarab turishini keragi yo'q. Chunki kim ko'rib turibdi uni? Shuni biz tasavvufda bilamiz birodarlar. Tasavvuf deganda shu narsani tushunamiz biz. Endi birodarlarim, siz buni tasavvuf deysizmi, ruhiy tarbiya deysizmi, ixtiyoringiz. Ihson martabasi deysizmi, ixtiyoringiz. Axloqiy tarbiya deysizmi, ixtiyoringiz. Biz buni tasavvuf deymiz. Dinimizning asosiy 3 ta rukni aytilganda islom aytildi, iymon aytildi,
ihson aytildi. İslomni bizga fiqh ilmi o'rgatadi, iymonni bizga aqida ilmi o'rgatadi, ihsonni tasavvuf ilmi o'rgatadi. Ha birodarlar, har bitta qishloqda, har bitta millatda o'zini oqi qorasi bo'ladi degandek, tasavvuf ahlidan man deyotganlarning ichida ham adashganlari, xato ketganlari bo'lishi mumkin. Lekin o'shini ko'rsatib turib, yoppasiga tasavvufni kufr deyishimiz aqldan bo'ladimi? Nimaga aytayapman buni? Inson o'zi tanimagan, bilmagan narsasiga dushmanlik qilish bor-da tabiatida. O'qib o'rganib ko'r, birodar. O'qib o'rganib ko'r. Yo, o'qigan toqati yo'q. Undan ko'ra ona odamlar kufr dedi bo'lishi bilan ketaveradi. Mana men sizlarga endi İslam tarixida ko'zga ko'ringan ulug'larimizdan ba'zilarining ismlarini beraman. Tasavvuf egalari, sufiylar bo'lgan, mutasavvif odamlar bo'lgan. Juda ko'p. Men musulmonlarning ommasiga tanish bo'lganlarining ismlarini aytaman faqat. Hasan Basri tasavvuf egasi bo'lgan. Abu Hamid G'azzoliy Hujjatul Islom mutasavvif bo'lgan. Quddusni musulmonlarga fath qilib bergan kim edi ulug'imiz? Salohiddin Ayyubiy tasavvuf egasi bo'lgan. İstanbul'da fath qilib payg'ambarimizning hadisi uni ustida bashorati haq bo'lgan kishi Sultan Muhammad Fatih mutasavvif bo'lgan, sufi bo'lgan. Mo'g'ullarni ayni Jolut ma'rakasida mag'lub qilgan sultonlar. Ismlarini aytib o'ringlar. Sayfuddin Qutus, Sultan Beybars. Ularning ustozi Ibn Abdussalam. Bular hammasi mutasavvif bo'lgan, tasavvufni ushlaganlar. Mana shu tasavvufni kufr degan toifalarni qaraylarda, ummatga hech qanday foyda keltirgani yo'q. Mana shu tasavvufni inkor qilgan, shirk kufr deyishgan degan toifalar, mazhabni inkor qilganlar, bironta bir foyda, bironta fath futuhot qilishgan emas. Faqat ummatni bo'lishlikka, ummat o'rtasiga rahna solishga sabab bo'ldi. Tarixni qaranglar, ko'zga ko'ringanki futuhotlar bo'lgan, katta g'alabalar, natijalar bo'lgan, orqasida shu g'alabaning orqasida mutasavvif olimlar bo'lgan, mutasavvif oliflarning shogirdlari bo'lgan. Jaloliddin Rumiy mutasavvif bo'lgan. Ibrohim Adham, Fariddin Attor, Ahmad Yassaviy, Bobo Rahim Mashrab. Bu yurtdagi odamlarning hammasi mutasavvif bo'lgan. O'rta Osiyoda yashab o'tgan musulmonlarning hammasi tasavvuf ilmini ushlagan. Tasavvuf ilmining maqsadi qalbning musaffoligi. Jabroil alayhissalom Muhammad alayhissalomdan savollarni so'radi. Biz zikr qilgan hadisda. Ana shu hadisda 3 ta asos aytildi. İslam, iymon, ihson. Demek ihson dinimizi shak shubhasiz muhim asoslardan bittasi ekan. Bu mavzu shunchalar muhim ediki, Jabroil alayhissalom odam suratida kirib, bitta so'rab o'rgatyapti. O'zi bilgan narsani so'rab javobini eshityapti, eshitib olinglar. Sizlar bilishinglar kerak bo'lgan narsa deyapti Jabroil alayhissalom. İslam birodarlar to'at va ibodat. İmon nur va aqida. İhson muroqaba va mushohada. Ya'ni Alloh taoloni ko'rib turgandek ibodat qilishing. Garchi ibodat qila olmasang ham Allohni ko'rib turgandek, Alloh meni ko'rib turib ibodat qilishing. İhson qanday martaba? İhson har bir ishni vijdonan, xolis niyat bilan bajarish degani. İhson har bir ishni o'z o'rniga, o'z joyiga qo'yish, maromiga yetkazish degani. Ihson degani ishni sifatiga mas'ul bo'lish degani. Ihson degani har bir amalni, har bir harakatni, hatto har bitta niyatni Alloh meni ko'rib turibdi degan komil ishonch bilan qilish. Ihson degani inson hech kim yo'q joyda yolg'iz qolganda ham Allohdan qo'rqadigan darajaga yetish degani. Agar inson Alloh meni ko'rib turibdi degan qat'iy ishonchda bo'ladigan bo'lsa, bu odam ham yo'g'i zo'r bo'ladi. Yolg'on ham gapirmaydi, tarozidan ham urmaydi, g'ilofatchilik ham qilmaydi. Chunki kim ko'rib turibdi? Alloh ko'rib turibdi. Muhammad Siddiq al-G'immori aytadi, kim mana shu ihson maqomidan xoli bo'lsa, dinning asosiy rukunidan birini tark qilgan bo'ladi. Shuning uchun shubhasiz uning dini nuqsonli bo'ladi. Tasavvufni, ihsonni inkor qilgan, rad qilgan birodarlarimizni axloqiga e'tibor berib qo'yinglar-da. Tasavvufni, ihson martabasini
tan olmagan, inkor qilgan odamlarni ajratadigan bitta belgisi axloq xunuga yo'ladi bularda. To'g'atmaydi birodar. Kibrli bo'ladi. Hammaga tevadan qaraydi. Banda islom va iymonni tuzatib olgandan keyin deydi bu olim. Diqqat qilishi zarur bo'lgan birinchi narsa ihson maqomi martabasi. Tasavvuf, tariqat aynı shunga da'vat qiladi. Musulmon bandani zimmasiga yuklatilgan ishlar ikki qismga bo'linadi. Birinchisi zohirga tegishli ishlar, ikkinchisi botiniga tegishli ishlar. Zohirga tegishli ishlar bu nima bu? Namoz, roza, zakot, haj, jasadimiz bilan qiladigan ish. Endi botiniga tegishli ishlar qaysilar? Shirk, riyo, xo'ja ko'rsin, kibr, sum'a, hasad, mana shu narsalar. Buyruqlar bor, qaytarg'ilar bor. Buyurilgan ishlar farz ishlar, qaytarilgan ishlar harom ishlar. Demak, insonni qalbiga tegishli bo'lgan ishlar ham ikkiga bo'linadi. Buyruq va qaytarg'ilar. Buyruq nima? Inson qalbi bilan Allohga ishonish kerak. Qiyomatga ishonish kerak. Farishtalarga ishonish kerak. Qiyomatga, hisob kitobga. Ixlosli bo'lish kerak, tavakkul qilish kerak, rostgo'y bo'lish kerak. Endi qalbi bilan qilishi mumkin bo'lmagan ishlar qaysilar? Kufr, nifoq, kibr, riyo, hasad, uchub. Birodarlar, jasadning amallari ham muhim, qalbning amallari ham muhim. Ikkalasi ham muhim, lekin qaysinisi muhimroq? Qalbniki. Chunki siz jasadingiz bilan qilayotgan ibodatlar juda ham chiroyli bo'lsa, sunnatga muvofiq bo'layotgan bo'lsa-yu, ammo qalbda riyo yoki xo'ja ko'rsin bo'lsa, bu amalingiz qabul bo'lmasligi ma'lum. Ixlos bo'lmaydigan bo'lsa qalbingizda qilayotgan amalingiz riyo bo'ladimi? Qiyomatda nima qiladi? Alloh taolo jahannamga birinchi bo'lib tashlaydigan 3 odam kim ekanligini Rasululloh aytganlar hadislarida. Jahannamning tutantirig'i bular. Bittasi olim edi. Bittasi sahovatli, xayr-ihsonli boy edi. Bittasi jihodda shahid bo'lgan shahid edi. Uchalasini olib keldi. Uchalasining ham zohiriy amallari zo'r. Jasadi bilan qilgan amallari zo'r. Bittasi ilm bergan, bittasi ihson qilgan, bittasi jihod qilgan. Lekin qalbidagi holati chatoq edi bulardi. Bularni bu qilgan ishidan maqsadi Allohning roziligi emas edi. Qalbi chatoq edi, nafsi chatoq edi. Shuning uchun uchalasini jahannamga tashlab bo'lardi dedi. Qaytarib aytamiz, jasadimiz bilan qiladigan ishlar bor, dinimiz buyurgan, qalbimiz bilan qilishimiz kerak bo'lgan ishlar bor. Ikkalasi ham muhim, lekin eng muhimi qalbdagi. Agar bandani qalbi tuzalmaydigan bo'lsa, riyo, sum'a, xo'ja ko'rsinga o'xshagan ayblar bo'ladigan bo'lsa, zohiriy amallarning unga foydasi tegmaydi. Bas kim Parvardigoriga ro'bora bo'lishdan umidvor bo'lsa, u holda yaxshi amal qilsin va Parvardigoriga bandalik qilishda biron kimsa unga sherik qilmasin. Ya'ni qalbi ixlos bilan bo'lsin. Shuning uchun Muhammad sollallohu alayhi vasallam mana shu nafsni, qalbni tarbiyasiga qattiq e'tibor berishlarini xohlagan sahobalardan. Aytganlar: "Ala inna fil jasadi mudghatan idza salohat salohal jasadu kulluhu." Ogoh bo'linglar. Insonda jasadda bir parcha go'sht bor. Agar u tuzalsa, jasad tuzaladi. Agar u bir parcha go'sht buzilsa, jasad buziladi. Ogoh bo'linglar, u parcha go'sht qalb. Nafs tarbiyasi, qalb tarbiyasi, akalar tasavvuf ilmining ishi. Shuning uchun insonning salohiyati birodarlar, nimaga bog'liq ekan? Botiniy salohiyatiga bog'liq, zohiriy salohiyati. Innalloha la yanzuru ila ajsadikum va la ila suvarikum. Rasululloh aytadilar, sizlarning jasadlaringizga ham, suratlaringizga ham qaramaydi Alloh. Valakin yanzuru ila qulubikum. Qalblaringizga qaraydi. Shuning uchun birodarlar, insonni isloh bo'lishining asosi qalbni isloh bo'lishligi. Jasadini har qancha isloh qilsin, agar qalbi isloh bo'lmagan bo'lsa, bu inson tuzalgan inson deyilmaydi. Tasavvuf aynan mana shu jabhani, qalb tarbiyasini rioya qiladi. Tasavvuf ilmi qalbni pokiza bo'lishga yetaklaydi. Endi qalb pokiza bo'lsa yutdingiz birodar. Astagfirullah. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atalloha biqalbin salim. U kunda deydi Alloh taolo.
molu davlat bola chaqa foyda bermas. Magar Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishilarga yana foyda berar. Imom Jaloliddin Suyuti aytadi, qalb haqidagi ilm uning kibr, hasad, ujub, riyoga o'xshagan kasalliklari haqidagi ma'rifatni, ilmni Imom G'azzoli farzi ayn degan deydi. Imom Suyuti aytibdiki, mana shu ilmni Imom G'azzoli farzi ayn degan deb aytadi. Banda zohirini tuzatsa yo qalbini tuzatmasa, qalbi bilan ishi bo'lmaydigan bo'lsa, bu insonga bu qilgan amallari foyda qilmay qolishi mumkin. Shuning uchun birodarlar, qalbini tuzatmasdan turib jasadiningla tuzatayotgan odam kimga o'xshaydi? Badani kir, mag'ars, badbo'y hid bo'lib, achib bijib ketgan oppoq kiyimlarda, yangi kiyimlarda kiyib olsa, nima bo'ladi bu odam ahvoli? Birpasda hidi chiqib ketadi-da. Masjidga yugursangiz u, tasbihda yugursangiz u, g'ibatda badbo'y chiqib turgan bo'lsa, kibrda sassig'i ust chiqib turgan bo'lsa, demak, ichkarida kasallik yetarli ekan birodarlar. Ana ular undek, mana ular bunday deb fosiq, kofir deyishga tili chaqqon bo'layotgan bo'lsa, musulmonlarga nisbatan qalbida adovat turgan bo'lsa, bilingki, mana shu odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam talab qilgan holatda bo'lmagan ihson martabasidan, tasavvuf ilmidan, ihson maqom martabasidan bebahra inson ekan. Alloh azza va jalla mana shu dinimizni asosiy 3-4 rukuni sanalganda bittasi hisoblangan ihson martabasiga yetishlikka o'zi tavfiq bersin. Tasavvuf ilmini o'qib o'rganishlikka Alloh taolo muvaffaq